Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali xotirani kuchaytirishning 9 qoidasini aytib o'tamiz. Demak, 1. Turli mashqlar. Crosswordlarni yeching, aqliy hisoblash, mantiqiy misollarning javobini topish, she'r yodlash, chet tillarini o'rganish bularning barchasi miyani ishlatishning eng samarali usullaridan hisoblanadi. 2. Uzum sharbati. Agar ovqatlanish ratsionimizga uzum sharbatini qo'shsak, xotiramiz faoliyati 20%ga yaxshilanadi. Faqatgina bu qora uzum bo'lishi kerak. Bu sharbat tarkibida miya hujayralarini yoshartiruvchi juda ko'p antioksidantlar bor. 3. Jismoniy faollik. Piyoda yurish, mayda qadamlar bilan yugurish, raqsga tushish. Bu harakatlar tanani chiniqtirib, xotirani mustahkamlaydi. 4. Suhbatlashish, muloqot. Kimningdir telefon raqami, manzili, ismini ovoz chiqarib takrorlasak, miyamiz bu ma'lumotlarni yozib olishdan ko'ra tezroq qabul qiladi. 5. Uyqu. Yaxshi uyqu salomatligimiz garovidir. Tiniqib uxlaydiganlar uyqusizlikdan qiynaladiganlarga qaraganda ma'lumotlarni 2 marta ko'proq yodda saqlab qoladi. 6. Hordiq. Miriqib hordiq chiqarish, uqalash va shunga o'xshash mashg'ulotlar diqqatni jamlashga yordam beradi va natijada xotira ham yaxshilanadi. 7. Ko'zlar uchun mashq. Agar har kuni ertalab ko'zlarimizni u yoqdan bu yoqqa 30 soniya davomida harakatlantirsak, xotiramiz 10%ga yaxshilanadi. 8. Ovqatlanish. Sog'lom va to'g'ri ovqatlanish kuchli xotiraga ega bo'lishga imkon beradi. Buning uchun antioksidantlarga boy bo'lgan brokkoli, karam, ismaloq, turli yong'oqlar, sitrus mevalar, lavlagi, uzum, qora olxo'ri kabi mahsulotlarni doimiy ravishda iste'mol qilish lozim. 9. Vitaminlar. Bu borada B vitamini eng zarur. Vitamin B12 yetishmasligi natijasida xotira susayishi yoki yo'qolishi ham mumkin ekan. Tarkibida yuqoridagi vitaminlar bo'lgan baliq, go'sht, tovuq go'shti kabilarni iste'mol qilish miyaning yaxshi ishlashiga yordam beradi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.